Prezidentimiz viloyatimizga tashrifi chog'ida ma'naviyat sektorini tashkil etishda Surxondaryo tajribasini yo'lga qo'yish borasida vazifa topshirilgan edi. Joylarda xususan tuman topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida Sariosiyo tuman hokimi va 3-chi sektor rahbarlari tomonidan sektor mas'ullari uchun ma'naviyat sektor faoliyatini samarali tashkil etish maqsadida 5-chi sonli ingliz tili fani chuqur o'rganishga ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabida ham seminar bo'lib o'tdi. Sariosiyo tumani 3-chi sektor hududida joylashgan 11 ta mahalla raislari, ushbu mahallalarda joylashgan maktab direktorlari va bog'cha mudiralariga muhtaram prezidentimizni o'sha topshirig'idan keyin ma'naviyat sektorlarini Surxondaryo tajribasini tashkil etish bo'yicha o'quv seminar tashkil etildi. Bu o'quv seminari o'zimizni o'sha Feruz mahallamizda joylashgan 5-chi sonli ixtisoslashtirilgan maktab internatda tashkil qilindi. Chunki bu maktabda hozirgi kunda o'sha ma'naviyat sektorini namunali tarzda tayyorlash choralari ko'rilyapti. Bu bilan birgalikda o'sha mahallalarimizda, bog'chalarimizda, maktablarimizda ma'naviyat sektorlarini rivojlantirish, to'g'ri tashkil etish, aholimizga yetkazish, hozirgi kunda ma'naviyat tushunchalarini bu bilan birgalikda muhtaram prezidentimizni 2023 yil 21 dekabr kunidagi 209 sonli prezident farmoni va 402 sonli prezident qarorlari mazmun mohiyatlari mahalla xodimlariga to'liq yetkazilib, o'quv seminar tashkil etildi. Kelgusida bu bo'yicha to'liq ishlar tashkil qilamiz. 3-chi sektorda ma'naviyat sektorlarini mahalla yettiligini ish faoliyatini namunali tarzda tashkil etamiz. Seminar davomida ma'naviyat sektoriga mo'ljallangan xona, uning moddiy texnik jihozlanishi, sektor a'zolari ro'yxatini shakllantirish, sektorning ish rejalarini ishlab chiqish, ta'lim muassasalari va boshqa tuzilmalarda sektorning boshlang'ich bo'g'inini tashkil qilish masalalari muhokama qilindi hamda sektor ishini keyin yo'lga qo'yishda amalga oshiriladigan muhim vazifalar yuzasidan tegishli chora-tadbirlar belgilandi. Mana bugun Sariosiyo tumanidagi 5-chi sonli ayrim fanlar chuqur o'qitiladigan sinflari mavjud Umyurta ta'lim maktabida tumandagi 3-chi sektorda joylashgan tashkilotlarda ma'naviyat sektori xonasini jihozlash bo'yicha amaliy seminar o'tkazilmoqda. Bugungi tadbir Sariosiyo tuman hokimi va Sariosiyo tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i 3-chi sektor rahbari tomonidan tashkil qilindi. Bugungi tadbirdan ko'zlangan maqsad tashkilotlarda ma'naviyat sektor xonasini jihozlanishi va unda yuritilishi kerak bo'lgan hujjatlar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tildi va o'sha xonani jihozlash bo'yicha tavsiyalar bilan tanishtirildi.